Assalomu alaykum. Men ismim Furqat. Siz 5 TV kanalini tomosha qilyapsiz va men bilan hammaga salom. Mehmon do'stlar. Mehmon bilan hozir biz pochtaga ketyapmiz. Pochtadan men Aliex Expressdan menga tovar kelgan, o'shani olishim kerak hozir. Mana soat ertamadan 9 ochilar ekan, shuning uchun sahar yo'lga chiqdim, chtobi pochtaga borib, birinchi ochretda o'sha menga kelgan tovarni olsam. 2 hafta oldin menga bitta podpischik yozgan edi. Buni men uyga borgandan keyin sizlarga podrobni gapirib beraman va qiziqish uchun va o'zimda qiziqishim shunday, zakaz qilib, magazinga borib sotib olgandan ko'ra shu internet magazinlardan kelishini va shunday zakazlarni yaxshi ko'raman. O'shaning uchun shunaqa zakaz qilgandim. Hozir keldi do'stlar. Hozir men pochtaga kiramanda o'shani olaman. Sizlarga kichkinagina vlog qilib chiqaraman do'stlar. Mana o'shanga harakat. Hozir biz pochtani izlab yuribmiz. Xudo xolasa pochtani topgandan keyin kirib, tovarimni ber deb olaman do'stlar. Havolar xudoga shukur yaxshi bo'lib qoldi. Hozir qancha gradus? Plus 1 bo'ldi. Plus 1 bo'lib qopti do'stlar. Hozir pogoda havo, ob-havolar yaxshi, lekin yo'llar skolski, juda ham sipanchiq. Katatsa qilsa bo'ladi. Hozir mana pochtaga ketyapman. Xudo xolasa o'sha tovarni olgandan keyin sizlarga raspakovkasini ham qilaman. Bu videoni 2-1 deb nomladim. O'shaning uchun to'yiz ikkitasi bitta deyilgan video. O'sha videoda hozir mana shu videomizda ham vlog ham raspakovka shularni hozir sizlarga ko'rsataman. Mana pochtaviy отделеniyaga keldik. Xudo xolasa hozir shu yerdan olishimiz kerak. Mana shu zdaniya bo'lar ekan, mana pochtaniki. Mana shu yerdan bizni tovarni berish kerak va olganimizdan keyin mana shu yerda yana ko'rishamiz. Mana pochtani ishlagan joy edi. Silkani oldik hozir. Endi uyga borgandan keyin uni raspakovka qilaman. Hozir esa uyda ko'rishamiz. Mana do'stlar, pasilkani hozirgina olib keldim va sizlar bilan birga ochib ko'ramiz. Qanday kachistvada, nima kelgan, qandaqa kelgan. Va bu zakazni men Aliex Expressdan zakaz qilgan edim. Mana meni qo'limga yetib keldi. 2 haftada keldi va narxlarini mana shu yerda ko'rib turibsiz. Narxi shuncha bo'ladi va aksiya bilan shuncha, bonuslar bilan shuncha bo'ladi do'stlar. Va ko'pchiliklaring so'radilaring, Aliex Expressdan qanday zakaz qilsak bo'ladi va qayerga keladi? Aliex Expressdan misol uchun siz qayda yashasangiz, o'sha indeks, pochta indeksini qoldirsangiz, o'sha pochtaga yetib keladi. Endi bu prodavesga bog'liq, qancha vaqtda jo'natishi. O'zbekistonda ham turib zakaz qilsak bo'ladimi yo Rossiyada turib O'zbekistonga jo'natib yuborsak pasilkani bo'ladimi? Menimcha bo'ladi do'stlar. Shu gaplaringa men atvet qilib shu narsani men tekshirmoqchiman. O'zbekiston Toshkentga bir o'rtog'imga men narsa jo'natmoqchiman. Aliex Expressdan prямой Toshkentga jo'natish bo'ladimi yo'qmi? Albatta buni eksperiment qilib chiqargan. Tayyor bo'lsangiz pasilkani ochishni boshladik do'stlar. Kompyuterni yopamiz. Mana do'stlar, pasilka bo'lmasam boshladik. Zakaz qildim, mana 2 haftada kirib keldi yonimga do'stlar. Hozir sizlar bilan shuni tekshiramiz. Mana polnistab Aliex Expressdan hali ochilmagan do'stlar. Hozir sizlar bilan shuni raspakovka qilib ko'ramiz va kachistvasini tekshiramiz. Chunki Aliex Expressdan kelgan do'stlar. Bo'lmasam boshladik. Bu paketni ochish osongina va ko'ramiz. Upakovka kachistvasini ko'ramiz. O'zimga yoqqan svetlardan bittasi. O, do'stlar, mana ko'rib turibsizlar va ochamiz, ko'ramiz. Qani, qanaqa kachistada kelgan. Bu paketlarni olib tashlaymiz va ko'rib turibsizlar, juda ham tak, hozirda ko'ray. Opa. Juda ham chiroyli va o'sha internet magazinda qanday ko'rsatilgan bo'lsa, shunday do'stlar. Mana kapishoni kachistvasi juda ham yaxshi. Mana ko'rib turibsizlar. Mana ichi juda ham qalin emas, hozirgi paytda juda ham bo'ladi. Shuni kiyasiz, ustingizdan bitta kurtkani ilib, ko'chaga chiqib aylanib kelsangiz bo'ladi. Va kachistvasi juda ham yaxshi, menga yoqdi va hech qanday pretenziya yo'q. MK endi ertaga SK bundan sal kichkinaroq bo'ladi. SK yo'qligi uchun men MK zakaz qildim. Bu ham meni razmer
kachestvasi juda ham yaxshi deb o'ylayman. Bilmayman, mana bu kraskasi qanchaga yetadi. Buni albatta tekshiramiz. Bir ikki marta yuvgandan keyin uchib ketadimi yo qoladimi? Buni ham shu kiyib yurgan mahalim tekshirib sizlarga albatta aytaman. AliExpressdan qanaqa bu kachestvni narsa keladimi yoki yo'qmi? Normal. Kiysa bo'layotgan narsa kelgan puliga yarasha do'stlar. Puli ham juda ham qimmat emas. Do'stlar, albatta agar sizga yo'qsa albatta zakaz qiling. Agar yo'qqan bo'lsa shunaqa narsalar kachestvasi yaxshi, men rekomendatsiya qilib qolaman. AliExpressdan bemalol vaqti sizda albatta bo'lsa, magazinga borib skushni bitta narsa olgandan ko'ra qiziq, просто zakaz qilib qo'yasiz, vaqti bilan keladi. O'zbekistonga ham jo'natmoqchiman, do'stlarimga podarka qilib va shu videolarim orqali bilib olasiz, O'zbekistonga prямой Rossiyada turib, O'zbekistonda adresini yozsak boradimi yoki yo'qmi? Albatta shu videolarim davomida bilib olasiz. Hozir sizlar bilan Kaminai Kamtarin Furqat bo'ldi va siz 5TV kanalini tomosha qildingiz. Hammalaringiz zo'rsizlar, layklarni bosib kanalimdagi videolarni do'stlaringiz, tanishlaringiz, bilishlaringiz va o'zingizni kanalingizda podelitsiya qilganingiz uchun sizlarga kattakon rahmat do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling. 3, 4, 5, 6, 7, 8.